Allah subhanahu taala'nın fazl-ı merhameti bilen yeni bir mevzuda ders başlayımız. Bu hem bolsa riba mevzusu. Bugünkü günde riba mevzusunu öğrenişimiz juda muhim ve zarur. Riba Allah taala bendelerini kaytargan muameleler içindeki en hatarlisidir. Riba buran bir şeriatta halal bulmagan. Ne İslam şeriatı da ne aldingilerde halal bulmagan. İmam Malik aytgan ekanlar ki men Allah'ın kitabını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini gözden geçirip çıktım. Ribadan köre yamamrah narsa topmadım. Çünkü Allah Teala riba hurge vuruş ilan hıgendi. Köpçelik Allah subhanahu teala'nın ahkamlarına kaysi savda halal, kaysi savda haram bu narsaya itibar vermeydi. Umar radıyallahu anhu bazarımızda savda satıklı düşünürken kimse yine savda kısın. Çünkü savdanı bilmeydiyen kişi istesin istemesin elbette riba yiyip koyadı diye eterken. Ali radıyallahu anhu İlim almayı turup ticaret kıyan kimse elbette ribaga tuhneşedi diyenekten. Bir oge karz verip, karz olayken, nümenidir harit kılıp, satayken kimse, ticaret bile şoğulayken kimse elbette savda ahkamlarını örgenişliği şart. Şu cümleden riba ahkamlarını. İnşallah riba mevzusunu hılaflı meselelerge kirmesten kıskarak kılıp ölçüge hareket kılamız. التفويض والفاني عرفتك الله قريب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين على آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، bugün dersimizin mevzusu ribadan tövbe kılgan kişiye taalluklu ahkamlar. Bu dersimizde asosiy 3 masala zikir qilamiz. Birinchi masala savdo ribosiga tushib qolgan kishi tavba qilsa nima qilish kerak? Ikkinchi masala kreditga qarz olib uy solgan yoki mashina sotib olgan bo'lsa, tavba qilgandan keyin bu uyini, mashinasini nima qiladi? Uchinchi masala ribodan mol dunyo topgan kishi riboga qarz berib, shundan tushgan ribodan mol dunyo orttirgan kishi tavba qiladigan bo'lsa, mol dunyosini nima qiladi? Xo'p. Birinchi masala savdo ribosidan tavba qilgan kishi nima qilish kerak bo'ladi? Biz o'tgan darslarda qarz ribosini ham savdo ribosini ham batafsil o'rgandik. Savdo ribosiga taalluqli ko'p masalalar zikr qildik. Masalan, oltinni oltinga birini oz birini ko'p almashtirish joiz emas dedik. Xo'p, savol tug'iladi. Shu hukmlarni ilgari bilmagan kishi shu paytgacha shu hukmlarni eshitguncha shu tarzda muomala qilib kelgan. Oltinni oltinga masalan ortig'i bilan almashtirib yurgan, savdo qilib yurgan yoki oltinni nasiyaga olib yurgan. Yoki biz aytdik, tegirmonga bug'doyni oborib o'tkazib, keyin unni bo'lib-bo'lib olishlik, bug'doy o'tkazib o'rniga un olishlik bu ham ribo dedik. Bu misollarning hammasi savdo ribosiga taalluqli misollardir. Endi shu narsalarni joiz emasligini eshitgan kishi nima qilish kerak bo'ladi? Xo'p. Avvalambor qo'lma-qo'llik shart qilingan joyda qo'lma-qo'llik topilmasa, tengma-tenglik shart qilingan o'rinda tengma-tenglik topilmasa, bu bay fosit bay deyiladi, botil deyiladi. Botil bo'lgandan keyin har bir taraf olgan narsasini o'z egasiga qaytarish kerak bo'ladi. Bu endi agar shu narsaning imkoni bo'lsa. Imkoni bo'lsa qanday? Ya'ni qaytarishda imkoni bo'lsa. Men 10 gram altın üzüğüm var. Sizdeki 12 gram altın üzükke almıştık. Bu hükümünü bilmezdik mesela. Ya ki bilsegem bir para bugün halden ve kıldık almıştırdık. Keyin şu hükümünü bu mesleğini işittik, caiz meslekenliğini işittik. Ya ki bilip durup kıyam bulsak tabi bakıldık. Ne bakılın adı? Sizden agen altınım hala geçe benim kolumda bulsa, siz benden agen altınız hala geçe kolizde bulsa, albatta nima qilishimiz kerak bo'ladi? Men oltiningizni qaytarib berishim kerak, sizdan oltinni qaytib olishim kerak.
Demek savdo arabasiga tushgan kishini tavba qiladigan bo'lsa yoki oldin hukmni bilmay keyin bilgan bo'lsa shu undan oldin shu botil muomala bilan muomala qilgan bo'lsa hali shu narsa turgan bo'lsa egalariga qaytarilishi kerak bo'ladi. Savdo botil chunki bu mol yoki sizning mulkingiz emas. O'sha kishining mulkida bo'lib turaveradi. Bu kishidan olgan, agar rozilik bilan olgan bo'lsa ham, lekin bu shar'iy jihatdan bu savdo sahih emas. Shar'an savdo sahih bo'lmagandan keyin olingan mol go'yoki o'sha kishining o'zining mulkida qolgandek hisoblanadi. Uni qaytarish kerak deymiz. Qaytarish kerakligiga dalil nima? Imom Muslim o'zini sahihlarida quyidagi hadisni zikr qilgan. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بتمر نبي صلى الله عليه وسلم خرما كيلترلد فقال ما هذا التمر من تمرنا بو خرما بزن خرما مزدان مسكو يعني شتن كي ين خرما لكن يرم تربت بو خرما بزن خرما مزدان مسكو لكن ده فقال الرجل يا رسول الله بعنا تمرنا بصاعين بصاع من هذا يا رسول الله بز özümüzün خرمادan 2 صاع berip bu xurmanı bu xurmadan 1 صاع aldık dedi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الربا فردوه ثم بيعوا تمرنا واشتروا لنا من هذا النبي صلى الله عليه وسلم بو ربا dedi. Bu iş riba. فردوه qaytaringlar dedi. Yani olgan xurmoni qaytaringlar dedi. Keyin النبي صلى الله عليه وسلم o'zlari bunday holatda nima qilish kerakligini buni yechimini bayon qilib aytdilarki, summa bi'u tamrana, keyin xurmomizni sotinglarda, washtaru lana min hada, bu xurmodan keyin olaveringlar dedi puliga. Demak, to'g'ridan to'g'ri bu xurmoni narigi xurmoga birini 1 so'm, birini 2 so'm qilib almashtirishlikda ayni ribo deb turib, buni qaytaringlar dedi. Demak, savdo botil bo'lgan. Agar botil bo'lmaganda qaytaringlar demasdi. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytaringlar degandan tushunamizki, har qanday savdodor bo'lsa, topilsa, o'sha savdo botil bo'ladi, uni qaytarish kerak bo'ladi deymiz. Shu hadisga binoan. Imom Navoiy rahimahulloh Imom Muslimning sahihlariga yozgan sharhida aytadiki, shu hadisni sharhida hada dalilun ala anna al-maqbud bi bay'in fasid yajib radduhu ala ba'ihi. Bu hadisda dalil borki, fosid bay bilan qo'lga kirib kelgan molni sotuvchiga qaytarib olish kerak, qaytarishlik vojib ekanligiga. Va iza raddahu istaradda thaman, agar qaytarib yuboradigan bo'lsa, kim pulini olib oladi. Qaytarib pulini olib olish kerak bo'ladi. Xo'p, endi savol tug'iladiki, bu muomala ancha oldin o'tgan bo'lsa-chi? Ya'ni 10 yil oldin, 5 yil oldin, 1 yil oldin anchadan beri shu ishni qilib yurgansiz. U siz olgan narsangizni boshqa birovga yo hadiya qilgansiz, yo boshqa birovga sotib olgansiz. U taraf ham sizdan olgan narsani yo ishlatib olgan, yo boshqa birovga berib olgan va hokazo. Bunday holatda tavbani o'zi kifoya deyishadi. Tavbani o'zi kifoya endi. Ortga qaytarishlikda nimasi yo'q, iloji yo'q bo'lgani uchun tavbani o'z bilan kifoyalanadi. Ikkinchi masala, kreditga qarz olib uy solgan kishi yoki uy sotib olgan kishi, yoki mashina sotib olgan kishi shu ishidan tavba qildi. Shu ishidan tavba qilsa, kreditga qarz olib olgan uyini yoki mashinasini nima qiladi? Ahli ilmlar aytishadiki, tavba qilishligini o'zi kifoya deydi. Tavba qilgan bo'lsa, demak, solgan uyini yoki sotib olgan uyinidan voz kechib, uni mulkidan chiqarib yuborishlik shart emas deydi. O'sha uyini endi o'zini mulki bo'lib qolaveradi yoki mashina olgan bo'lsa, mashinasini ishlataveradi. Tavba qilishligini o'zi kifoya deyishgan. Mabodo kreditga qarz olib mashina olgan bo'lsa, shu mashina bilan pul topgan bo'lsa, oila bola chaqasini boqqan bo'lsa, shu orqali topgan puli halolmi yoki yo'qmi desa, odamki ishi halol bo'lsa, u halol deyiladi. Buni boshdan bosh bankdan borib kreditga qarz olishligi harom edi. Endi u pul bilan keyin mashina olishligi yoki mashinani to'g'ridan to'g'ri bankdan masalan kreditga olib turib, keyin u bilan halol ish qilib pul topishligi, undan tushgan pul halol hisoblanadi. Yo bu
Maşina haram yol bilan kelgan ekan, shu mashinadan topgan pul ham harom deb aytilmaydi. Balki odamki halol yo'l bilan, muboh yo'l bilan topgan bo'lsa, bu pullari halol hisoblanadi. Uchinchi masala. Avvalgi masala, demak biz riboga qarz olib, mashina olsangiz yoki uy olsangiz dedik. Ha? O'sha mashinani nima qilasiz? Uyni nima qilasiz? Shartmas dedik, mulkingizdan chiqarishlik ishlataverasiz dedik. Uchinchi masala, yo'q, riboga pul berib, protsentga pul berib, mol dunyo orttirdingiz. Shu ribodan tushgan puldan mol dunyo orttirdingiz. Uylar soldingiz, tagizga mashina oldingiz, keyin tavba qildingiz. Xo'p, tavba qilsangiz, bu ribo orqali orttirgan mol dunyoingizni hukmi nima? Buni nima qilish kerak bo'ladi? Xo'p, bunga javob, ribodan tavba qilgan kishi yo ribo muomalasi hali tugamagan bo'lishi mumkin, yoki ribo muomalasi tugab bo'lgandan keyin tavba qilgan bo'lishi mumkin. Birinchi holat, ribo muomalasi hali tugamagan bo'lishi mumkin. Ya'ni riboga protsentga pul berib qo'yganman, hali to'liq olmaganman. Kelishilgan mablag'ni hali to'liq olmaganman. Ribo muomalasi hali davom etyapti. Shu paytda agar tavba qilinadigan bo'lsa, buni hukmi ochiq. Faqat berganini oladi, ziyodasini olishlik burubo. Alloh subhanahu va taolo: "Ya ayyuhallazina amanu ittaqulloh va zaru ma baqiya minar ribadat." Ey iymon keltirganlar, Allohdan taqvo qilinglar va riboni sarqitni ham tark qilinglar dedi. Demak, kimgadir 10 ming berib, 12 ming qilib berasan deganmi? Hali qo'liga olmasdan tavba qildimi? Endi faqat shu 10 mingni oladi, 2 mingini nima qiladi? Olishligi harom hisoblanadi. Endi qarz olgan odam bo'lsa-chi, shu holda biz hozir qarz bergan odam hali ribo muomalasi tugamasdan turib tavba qilsa, faqat o'zi berganini oladi. Ziyodasini olishlik harom dedik. Qarz olgan odamchi, qarzini olib qo'ydi, kreditga shoshilib, yonidagilarni maslahatiga quloq solmasdan kredit harom, olmagin deb turib, masalan, shu kreditga mashina olma yoki uy olma desa ham olib qo'ydi. Keyin oradan vaqt o'tib, hali kreditini uzmasdan tavba qildi. Endi nima qiladi bu kishi? Agar oddiy shaxslar bilan muomala qilgan bo'lsa, muayyan bir shaxslardan riboga qarz olgan bo'lsa, unda qanday yo'l bilan bo'lmasin, faqat o'zini olgan pulini qaytarish kerak bo'ladi. Ortig'ini berishlik bu nima? Ribo hisoblanadi. Xuddi riboga qarz berib ortig'ini olishlik joiz bo'lmagandek, olgan odam ham ortig'ini berishlik, yegizishlik, chunki yegizishlik harom dedik. La'analloh akilar riba va mukilahu. Nabiy sallallohu alayhi vasallam riboni yeyi uchun ham, yegizi uchun ham la'natladilar. Demak, yegizishligingizni ham to'xtatishingiz kerak. Olib qo'ydingizmi? Endi qanday bir yo'l bilan bo'lmasin, shu ziyodan bermaslikni irojani qilishingiz kerak. Bu qanday bo'ladi? Agar shaxslar bilan bo'lsa, uni ko'ndirishga harakat qilasiz. To'g'ri kelishuvdik, lekin bu muomala harom. Men bundan tavba qildim deb turib, nima qilasiz? Olganingizni berasiz. Mabodo bankga o'xshagan jihatlar bo'lsa, yoki oddiy shaxslar bilan ham ittifoq qilgan bo'lsangiz, tilxat yozib olgan bo'lsangiz, u sizni qonuniy ravishda baribir majburlab kelishilgan mablag'ni, o'sha ziyodani olishga sizni majburlaydigan bir holatda bo'lsangiz, unda iloj yo'q, oxirigacha to'laysiz. Shu paytda ham ulamolar aytishadiki, agar tavba qilgan paytingizda bankdan yoki biron bir shaxsdan riboga qarz olgan bo'lsangiz, shuni mablag'ni, hatto olgan uyingizni, kreditga olgan uyingizni sotib bo'lsa ham, mashinangizni sotib bo'lsa ham, pulini vaqtli olib borib berib, qisman bo'lsa ham yoki butunlay o'sha ziyodani tushirishlikda iloji bo'lsa, yo'qotishlikda iloji bo'lsa, tezroq to'lab nima qiling deymiz? Cho'zmang deymiz muomalani. Tezroq bitirishga harakat qiling, chunki ha bo'ldi, olib qo'ydim-ku bo'ldi deb shu bo'yicha qoladigan bo'lsangiz, siz ziyodasini to'lashingiz kerak bo'ladi. Iloji boricha ziyodani to'lamaslikka imkon bo'lsa, to'lamasligingiz kerak bo'ladi. Yo'q, o'zi aslo bu riboku, bermasligingiz kerak edi. Tezlat tushir masalasidagi haq halol yo'l bilan sabit bo'lgan. Lekin bu aslo o'zi nima? Ribo, ziyodani o'zi bermasligingiz kerak, lekin ular endi qonuniy jihatdan bank sizdan baribir undirib oladi. Lekin bank g'oliban o'sha uzoq muddatga olgan bo'lsangiz, ertaroq berishingiz bilan tushiradi. Demak, shuni iloji bo'lsa, demak, ilojini qilasiz. Yo, ilojingiz bo'lmasa,
tavba qilishligingizni o'zi kifoya, o'sha zimmangizdagi pulni ular talab qilganligi uchun qutulasiz. Gunoh ularni bo'yniga sizga emas. Xo'p, endi ikkinchi holat. Ribodan tavba qilgan kishi ribo muomalasi tugab bo'lgandan keyin tavba qilgan bo'lsa. 30 yil, 40 yil mobaynida shu riboga pul berib moldini orttirdi. Keyin tavba qildi. Tavba qilgan paytda birovga bergan ribosi yo'q. Chunki birovga bergan ribos bo'lsa, uni to'xtatish kerak edi, birinchi holatda aytdik. Lekin shu 30 yil 40 yildan keyin tavba qildi. Endi bu shu ribo orqali topgan mol dunyosini nima qiladi? Agar deymiz, kofir holatda ribo orqali mol dunyo orttirib, keyin islomga kelgandan keyin tavba qilsa, kufr paytida qilib yurgan barcha ma'siyat ishlardan tavba qilib, shu jumladan ribodan ham tavba qilgan bo'lsa, endi u kishiga kofir paytida ribo orqali topgan mol dunyodan voz kechish deb aytilmaydi. Balki al-islam yajubbu ma qablahu, islom o'zidan oldingi gunohlarini kechadi va islomga kirishligini o'zi bilan avvalgi gunohlar kechirilgan hisoblanadi. Bu ribodan topgan mollardan qutulishi va ularni voz kechib mulkidan chiqarib olishligi shart emas deymiz. O'zida qolaveradi. Tushunarlimi? Lekin kofir bo'lgan kishi islomga kelmasdan oldin birovdan o'g'irlagan moli bo'lsa, zo'rlik bilan tortib olgan moli bo'lsa, shu hali moli turgan bo'lsa, ayni moli uni albatta nima qilish kerak? Qaytarish kerak, chunki birovning haqqi. Ammo riboda ribo bilan muomala qilgan odamning roziligi bilan oldingiz uni. Lekin nima o'g'irlangan yoki tortib olingan zo'rlik bilan bo'lsa, uni nima qilish kerak? Qaytarish kerak. Endi musulmon kishi bo'lsa-chi, ya'ni musulmon bo'lib turib 20 yil, 30 yil davomida ribo bilan shug'ullanib yurib, keyin tavba qildi. Buni 3 xil holati bor. Birinchi holati biron bir olimni fatvosiga suyanib, shuni bo'laveradi bu deb qilib yurgan bo'lishi mumkin. Ikkinchi holat riboligini aslo bilmasdan qilib yurgan bo'lishi mumkin. Uchinchi holat riboligini bilib turib, nafsini tiymasdan shu harom ekanligini bilib turib qilib yurgan bo'lishi mumkin. Uchta ehtimoldan tashqariga chiqmaydi shu uchta ehtimolni biri. Demak, ribodan musulmon holda ribo bilan shug'ullanib, keyin tavba qilgan kishini holati uchta ehtimoldan tashqariga chiqmaydi. Yo kimnidir fatvosiga biron bir olimni yoki biron bir domlani fatvosiga suyanib shu ishni qilib yurgan bo'lishi mumkin, yoki riboligini bilmasdan qilib yurgan bo'lishi mumkin. Uchinchi holat bilib turib qilib yurgan bo'lishi mumkin. Birinchi holat hukmiga kelsak, agar biron bir olimni fatvosiga suyangan bo'lsa, shu olimni yoki shu kishini, shu domlani fatvosiga suyanib qilib yurgan bo'lsa, keyin eshitib qoldiki bu narsa joiz emasligini. Ribo hiylalarida ba'zi suratlarni zikr qildik. Ayrimlar shuni joiz deyishadi. Masalan, menga qarz kerak bo'lsa, sizga kelamandagi mashinamni sizga aka sotaman, lekin shartim boshqa birovga sotmang deyman. Qachon mashinani pulini olib kelsam, mashinamni o'zimga qaytib berasiz deyman. Uni asnosida siz mashinadan foydalanasiz. Zohirda bayni surati bo'lyapti-yu, lekin asli bu qarz berib turib, qarz orqasidan garov olib, mashinani garovga olib turib, shundan foydalanishlik dedik. Shuni ba'zilar joiz deydi. Shu joiz deganlarning so'ziga tayanib, shu ishni qilib yurgan necha yildan beri. Endi bu hiyla ekan, ribo ekanligini eshitgandan keyin tavba qilsa, shu orqali orttirgan mol dunyosini endi nima qilmasin deymiz? Undan voz kechib yoki mulkidan chiqarib olishligi shart emas deymiz. Siz qo'ldan kelgancha taqvo qildingiz. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Alloh taolo bilmasanglar zikr ahlidan so'rang degandi. Siz so'radingiz, sizga bo'ladi degan javob keluvdi. Shu bo'ladi degan javobga binoan qilib yurdingiz. Endi shuni bo'lmasligini eshitsangiz, yo bu hiyla, bu ribo ekanligini eshitganingizdan keyin to'xtasangiz, shu yo'l bilan undan oldin topgan pullaringizni nima qilish shart emas, mulkingizdan chiqarib yuborishlik shart emas deymiz. Ikkinchi holat bilmasdan qilib yurgan bo'lsa-chi? Aksar ulamolar uchinchi, ikkinchi holat ajratmaydi. U bilmasdan qiladimi? Bilib turib riboligini bilib turib qiladimi? Farqi yo'q. Ribo orqali mol dunyo orttirgan kishi tavba qilgandan keyin shu mol dunyoni hammasidan voz kechish kerak deydi. Shu mol dunyoni hammasini mulkidan chiqarib, tarqatib yuborish kerak deydi. Bu yerda
ribonu kimdan olgan bo'lsangiz o'ziga olib borib berasiz emas. Yuzlagan kishi bilan muomala qilib olgan bo'lishi mumkin. Ularni tanimaslik mumkin. Xullas, mulkingizdan chiqarib o'zingiz foydalanmasdan uni boshqa kambag'allarga yoki bo'lmasa boshqa yaxshi ishlarga sarflashingiz kerak bo'ladi deydiz. O'zingizni mulkingizda qoldirishingiz joiz emas deyishgan. Avvalambor aytish yoddan ko'tarilibdi. Agar tavba qilguncha bo'lgan muddatda ishlatvorgan pullari bo'lsa, shurbodan topgan pullardan yegani bor, ichgani bor, davolangani bor. Endi o'rni yo'q hozir, ketdi u. Ketgani bo'ldi, tavba kifoya deyishadi. Uni ham hisoblab turib chiqarishing kerak demaydi. Ishlatvorganingiz, qo'lingizdan chiqib ketgani bo'ldi, uni hisoblab turib undan ham chiqarish kerak deyishmaydi. Tavbaning o'zi kifoya deydi. Lekin o'sha ribodan topgan pulingiz bankda bor turibdi. Ribodan orttirgansiz. Yoki uyingizda bor. Shu ribodan topgan pulingiz orqali minib yurgan mashinangiz bor. Yoki uyingiz bor. Hatto o'sha mashinangizda ham, uyingizda ham shu hukm bitta, nima qilasiz? Xoh bilgan bo'lsin, xoh bilmagan bo'lsin, farqi yo'q degan aksar ulamolar bu narsadan voz kechish kerak. Bu uydan ham, mashinasidan ham voz kechish kerak bo'ladi deydi. Mulkidan chiqarish kerak bo'ladi deydi. Ba'zi ulamolar esa bilmagan bo'lsa uzrli dedi. Bilmay qilgan bo'lsa uzrli, tavba qilgandan keyin bo'ldi. Shurbo orqali topgan mol dunyosidan voz kechish shart emas. O'zida olib qolishligi mumkin dedi. Bilib qilgan bo'lsa endi uni undan qutulish kerak dedi. Ayrim ulamolar shu uchala holatda birontasida farq yo'q dedi. Shayxul Islom rahmatulloh xoh biron bir olimni fatvosiga suyanib qilgan bo'lsin, xoh bilmay qilgan bo'lsin, xoh bilib qilgan bo'lsin, tavba qilsa nimaga buyurilmaydi? Ribo orqali topgan mol dunyongdan voz kech. Hozir yashab turgan uying ribodan olgan bo'lsang, demak, bu uyni bo'shat. Mashinangni boshqalarga masalan topshirib yubor, berib yubor deb aytilmaydi. Balki o'zi ishlatishligi mumkin, o'zida olib qolishligi mumkin deydi. Nimaga desa, chunki Alloh subhanahu va taolo kofirlar haqida فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِنْ رَبِّهِ فَانْتَهَى فَلَهُ مَا سَلَفَ dedim. İndi kimge Allah tarafından nasihat, mev'ize kese, lakin tohtese, ribadan, فَلَهُ مَا سَلَفَ dedi. Allah Ta'ala ötkenini keçemen dedi. Demek, mumin kişini, musulman kişini, ribahur musulman kişinin halatı, kafirden bettermez dedi. Allah Ta'ala kafirini, küfür peytide, ribasını keçemen dedi. Nege indi? Musulmonni musulmon paytidagi ribo orqali topgan muomalasini yo'q bundan qutulish kerak deymiz. Axir bu musulmonni holati kofirni holatidan yomonroq emas-ku deydi. Bu birinchidan. Ikkinchidan aytadiki, at-tawbatu tajubbu ma qablaha. Tavba o'zidan oldingi gunohlarni kechadi, xuddi islom o'zidan oldingi gunohlarni kechgandek. Demak, bu kishi tavba qildimi, bu mollardan qutulishligi shart emas deydi. Uchinchidan dedi. Agar xossatan 30 yil, 40 yil, 50 yildan buyon faqatgina shu ribo orqali moldunni orttirib, tagidagi mashinasi ham, uyi ham hammasi ribodan bo'lgan bo'lsa, u kishiga tavba qilishligi uchun hozir shu narsalarni hammasidan qutulishing kerak desa, undan tavba qilmay qo'yganim yaxshi deydi. Qani edi kofir bo'lsaydim, hozir tavba qilsam shu o'zimga qolardi deb hatto kufur holatni havas qilib qolish mumkin deydi. Shuning uchun vallohu alam holatga qaraladi. Agar siz o'zingiz mabodo shu holga tushib yurgan bo'lsangiz, ya'ni riboga pul berib, ribo olib yurgan bo'lsangiz, shimol dunyo sizda bo'lsa, qutula bilsangiz, aksar ahli ilmlarning nazarida qutuling. Shuni voz keching deymiz. Lekin asosiy masala birovni da'vat qilishga kelganda, ya'ni ribohor masalan 30 yil 40 yildan beri ribo bilan shug'ullanib tavba qilayotgan kishiga kelganda shu fatvoni aytib turib qutulishing kerak, bo'lmasa tavbang tavba bo'lmaydi deb tursangiz, uni nimadan to'sib qo'yishingiz mumkin? Tavbadan to'sib qo'yishingiz mumkin bu bilan. U paytda endi o'sha Shayxul Islom rahmatullohning so'zini olib nima qilinadi? Bo'ldi, shu mol dunyodan qutulishing shart emas. Bu yo'lga to'xtat deyiladi. Sadaqani ko'paytir. Shoyat Alloh taolo o'tgan yil ketsa deyiladi. Keyin o'zi iymoni ziyoda bo'lib, boshqa bo'lgandan keyin mabodo qo'ldan kelgancha bu moldan qutulaman desa, unda nur ustiga nur deymiz.
Lekin baştan baş siz şundan qutulishing kerak ekan desangiz tavba qilmasligi mumkin deyishadi. Xo'p, endi darsimizni yakunlashdan oldin bir ikki narsaga tanbeh berib o'tmoqchiman. Birinchisi, biz islomda riboga qarz berib, ribo bilan qarz olishlik harom dedik. G'oliban riboga ikkita toifa odam tushadi. Yo pulini ko'paytirmoqchi bo'lgan odam tushadi. Alloh bergan pul bilan qanoatlanmasdan shuni ko'paytiraman deb turib, pul orttirishlik uchun riboga tushadi. İkinci toifa muhtoj odam. Muhtoj holatda qarz beradigan yoki muboh biron bir yo'l topmasa, borib ribodan olishga majbur bo'ladi. Shariatimiz shu ikkala toifaga ham yechim topa bergan riboga tushmaslikka. Yani shariatimizda ikkala toifani ham xoh pulini ko'paytirmoqchi bo'lgan shaxs bo'lsin yoki muhtoj kishi bo'lsin, riboga tushmaslikka shariatimizda yechim bor. Riboni ko'paytirish uchun berayotgan shaxsga aytiladiki, siz riboga berib ko'paytirgandan ko'ra halol bo'lgan shariatimizdagi muzoraba savdosi bilan muomala qiling deymiz. Muzoraba bir tarafdan pul, ikkinchi tarafdan mehnat. Demak, pulingizni muzorabaga berib ko'paytiring deymiz. Endi muzorabaning o'zini shartlari bor. Albatta, shu muomalani qilmoqchi bo'lgan kishi muzorabani shartlarini bilib, ana undan keyin bu muomalaga kirishish kerak. Ikkinchi toifa muhtoj bo'lgan odam riboga tushishi mumkin dedik-a. Pulga muhtoj bo'lgan odam agar nima topmaydigan bo'lsa, qarz topmasa, noiloj riboga tushib qoladi, ribo olishga majbur bo'ladi. Shunga ham shariatimizda yechim bor. U ham bo'lsa salam savdosi. Bug'doy ekmoqchi bo'lgan kishi erta bahorda yer haydatib urug' sotib olishlikka nima puli yo'q deylik. Shu kishi shariatimizda salam savdosi bor. Nima qiladi? U salam savdosini surat shundan iboratki, shu bug'doy sotadigan odamga borib, hozirdan menga 5 tonna yoki 2 tonna bug'doyni pulini naqdlay bergin. Men hosil olgan paytimda 2 tonna bug'doyni pulini sen hozir masalan olib sotayotgan narxingdan arzonroq narxda beraman dedi. Bug'doy sotayotgan odam masalan deylik 2 riyoldan olib 3 riyolga sotayotgan bo'lsa, 2 riyoldan ham arzon qilib beraman dedi. Demak, o'sha hozir yerini haydatishga, urug' olishga pul kerak. Shu pulni riboga olgandan ko'ra nima qilsin deymiz? Borib salam savdosi bilan muomala qilsindagin. Biron bir tovarni sotish bilan shug'ullanadigan kishiga borib turib, siz menga hozirdan pul bering. Men sizga masalan 6 oydan keyin yoki 3 oydan keyin shu tovarni falon narxda, arzon narxda olib kelib beraman dedi. Endi bu savdoni ham o'zining shartlari bor. Albatta, u uchun fuqaholarni buni bayon qilishgan, muzorabani ham, salamni ham ahkomlarini o'rganib, shartlariga rioya qilgan holda nima qilish kerak? Bu savdoga kirish kerak bo'ladi. U kishi sizga pulni beradi, keyin kelishilgan paytda o'sha 2 tonna bug'doyni masalan olib kelib berasiz. Xo'p, siz aslo bug'doy ekmoqchi emassiz. Uylanmoqchisiz, pul kerak. Yoki davolanmoqchisiz, pul kerak. Hatto shunday bo'lsa ham o'sha bug'doy sotadigan yoki guruch sotadigan odamga borib turib, menga 100 kilo guruch pulini bering. Siz o'zingiz masalan qaysi guruchdan sotadigan bo'lsangiz, sizda qaysi guruch yaxshi o'tadigan bo'lsa, o'sha guruchni falon narxda, arzon narxda olib kelib beraman deb turib, siz guruch ekmaysiz. Guruch bilan ishingiz yo'q. Xullas, o'sha pulni olasiz. Pulni olib, nimaga ishlatsangiz ham ishlatavering. Faqat kelishilgan paytda o'sha guruchdan olib berishingiz kerak bo'ldi. Kelishilgan paytda, o'sha 6 oydan keyin yoki 3 oydan keyin kelishilgan guruchni qaysi sifatda kelishgan bo'lsangiz, qanaqa guruchga kelishgan bo'lsangiz, o'sha guruchni olib kelib berasiz. Endi buni ribodan farqi nimada? Riboga bergan odam 100 so'mi, 150 so'm bo'lib qaytishi aniq. Lekin tovarni sizga oldindan shu arzonroq narxda bergan bilan siz 6 oyning ichida berguncha u tovar tushib ketishi ham mumkin, ko'tarilib ketishi ham mumkin. Xullas, har xil ehtimollar bor, ba'zi ziyon ko'rish ehtimoli bor.
Demek siz şartmaz. Öziz fakat yine şugullanadigan, mesela dehkan buluşuyuz. Şu yerizge kereyi bugün narsa üçün yine barıp boda esiz, boda satayken kişiden ogen bol alışılgiyiz. Ya ki gürüç ekeken bu siz gürüç satayken kişiye barışılgiyiz. Yok. Baya etkenimizdik. Siz asla davalanmaksızsınız. Ya ki kayısı bir maksatta bul kereyi bulsa ham. Fakat yine bunu şartı ve sıfatlaştı imkanı buladigan narsa kelişişiniz gerek. İrtekünün çıkandı arada nıza çıkmayı digen. Şimdi onu işte selam savdası da ulamalar şartlarını bayan kılışken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne dediler? Men aslefe fî şeyin fel yuslif fî keylin ma'lum ve veznin ma'lum ila ecelin ma'lum dediler. İşte selam savdası şu. Kim ki aldığından pul bir koysa Rabbül Nersi'ye keylini ma'lum kovalış gerek, veznini ma'lum kovalış gerek, ila ecelin ma'lum, müddetli ma'lum kovalış gerek, kayısı müddette tapşırış gerekliğini. Kullaz yine başka şartları var bunu. Demek şu ikide muamele, muzaraba ve ki selamını elbette ne mekhiliş gereği buladı. Pulunu köpeytir mahcubu gen kişi, riba bulan köpeytirmesinden muzaraba yolu ötüydüğümüz, muhtaç bu gen kişiye riba geçişmesinden selam savdası bile muamele kiniydüğümüz ve elbette bu muamele ekirişten aldın, onu fukahala etken ahkamlarını bilip keyin muamele kiniş gereği buladı. İkinci tembih, insan karzge birilgen katta savaptan özünü mahrum kılmaslık gereği. Yani köpçelik hazır karz muamelesinden baş tartadı. Karz beredigen adam tapış kıyın. Karz ne ise şeriyetteki savabı katta. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ne dediler? مَا مِنْ مُسْلِمٍ يُقْرِضُ مُسْلِمًا قَرْضًا مَرَّتَيْنْ اِلَّا كَانَ كَسَدَقَتِهَا مَرَّهُ Burası bir Müslüman, başka bir Müslüman'a iki maratıba karz verse, göğe öşe pulunu bir maratıba sadaka kıyan deyip olattı. Ve muhtaç adam kegende siz öşe kişinin hacetini çıkarıp karz verişlikiyiz, muhtaçlikten, zaruratten, karz tapmasından rubage çüp alakenlerini ne makalasız, şunlaştı rubage çüp alışlikten, tutulup alışlıkiyiz, sebep çöp alasız, karz verişlikiyiz bilen. Demek Allah subhanahu taala sizga mol dunyo bergan bo'lsa, uni shukronasini qilib, muhtoj odam eshigingizni taqillatib qarz so'rab kelgan paytda bosh tortmang. Iloji boricha qarzni bering deydi. Ko'pchilik qarzni berishdan bosh tortishligiga sabab qarz oluvchilarning nimasi o'z vaqtida bermasligi, cho'zib yurishligi yoki umuman bermay qochib ketishligi shu narsa sababchi bo'lgan. O'zi aslida shariatimiz ikkala tarafni ham haqqini rioya qilgan. Karz, o gen kişinin ne dedi? Matlul ganiyyi zulmun dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bay adamın hakkını çözüp yürüyüşlüğü, bittaki baydan maksat bay buluş şartmaz. Yani karzını töleşe kadir bu gen kişinin hakkını çözüp yürüyüşlüğü, tölemezden zulüm dedi. Şunu mukabili de karzını bilgen adamın hem, eğer karzdar kişi muayyen bir peytte sizge karzını veremen degen bu ise, şu peytte bir amaya kalsa, açar bu ise, وإن كانت عسرة فنظرة إلى ميسرة. Eğer maçar bula diyen bu ise bu bimalal bugünce muhlet beri değildi. Muhlet beri şiş gereği. Demek doğru siz karz beriyken peytizde karz alıyor kişinin irtekünün bir amasligi var. Etken peytte akı bir amasligi var. Asla kaçıp geçişligi var. Ve hakeza şularını öyleyiz degin siz de karz berişten tosa diyenlerse şu buluşu mümkün. Lekin madami ki kadir bu seyiz. Kadir bu seyiz. Yani öşe bir polis artıkça bula diyen bu se ne makhleyin? Karz verişten baş tartmayın diyemiz. İlacı var öşe karz verin. İlla öşe kişinin adetini bilseyiz başka gel. Hapki bir maslidin ya ki başkasını bilseyiz. Bu ence şahslarge bağırıp daim karzını ab söylemeyi kaçıp yürüyüşlüğünü bilseyiz. Onda başka gel. Lekin başkalarının şu karzını alıp durup, kaçıp getirdi, karzını alıp durup, ertesi tükemeydi, deyip başkalarının şu hıgen işi sebepli, şimdi siz halatını bilmeyen kişiye, yok ki muhtaçlığın anah bulup duruyen kişiye karz verişlikten baş tartışırız, bu şimdi yakışmaz. Belki Allah vergen mal dünyanın şükür anasını kılıp, nümakleyin, özizden artıkça bula diyen olsa karzını vereyim, deyiladı. Üçüncüden bir, Allah subhanahu wa ta'ala kitabını kayısı oranı da ribanı zikir kılmasın, elbette şu riba zikirden aldın ya keyingi ayetlerde riba zikirden aldın ki ayetlerde keyingi ayetlerde elbette sadaka geçerli gen. Sadaka geçerli gen.
Alloh subhanahu taoloning o'zi Baqara surasida riboga pul bergan bo'lsangiz, keyin tavba qilgan bo'lsangiz, zaru ma baqiya minar riba, ribon sarqitini tark qiling dedi. Olmang dedi. Lekin o'zingizni bergan pulingizni olasiz. La tazlimun va la tuzlamun. Zulm qilmaysizlar. Zulm ham qilmaysizlar, ortiqchasini olib va la tuzlamun, zulm ham qilmaysizlar. Yo'q, bergan pulinglarni ham olmanglar deyilmayapti. Bergan pulingizni oling. Xo'p, pulimni olaman. Bo'pti, ziyodasini olmayman, tavba qildim deb pulimni olaman deb boruvdingiz. Va in kana usratin fa nadiratun ila maysara. Agar bera olmaydigan holatda topib qolsangiz, endi kuting dedi, muhlat bering dedi Alloh taolo. Lekin ortidan nima dedi? Va antasaddaku khayrul lakum dedi. Shuni sadaqa qilib olishingiz siz uchun yaxshiroq, agar bilsangiz dedi. Qarang, ribo bilan muomala qiladigan shaxsni kimga aylantirib qo'yapti Alloh subhanahu taolo? Sadaqa berishlikka da'vat qilyapti. Sadaqa qilib olishingiz siz uchun yaxshiroq dedi. Ko'pchilik sadaqani chiqim deb biladi. Sadaqa berishdan tiyilishligini sababi yoki sadaqani kam berishini sababi sadaqani chiqim deb biladi. 100 so'm 50 so'm bo'lib qolyapti. Ya'ni moldunyo ham kamayib qolyapti degan narsa bilan sadaqani masalan berishdan shu narsa to'sadi insonni. Lekin aslida Alloh subhanahu va taolo nima deb xabar berdi? Emhaqullohur riba va yurbis sadaqat dedi. Alloh riboni nuqsonga uchratib yo'qotadi, sadaqani ziyoda qiladi dedi. Aslida sadaqa ziyoda qiladi. Mana qasad sadaqatun minmal dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Sadaqa hech qachon molni nima qilmagan, kamaytirmagan, zohirda kamaygan bilan, lekin Alloh taolo o'sha berilgan pulga nima beradi? Baraka berib qo'yadi. Aslida o'sha sadaqa, zakot Alloh yo'lida ehson qilgan dunyoyingiz sizniki. Olib qolib ishlatganingiz ketdi u. Oxiratda o'sha berganingizni olasiz. Biz sadaqa qilmoqchi bo'lsak, mabodo o'zi boshdan bosh muhtoj odamni ko'rgan paytda yoki muhtoj odam kelgan paytda shayton vasvasa qiladiki, o'ziga kerak bo'ladi. Bola chaqang bor, ertani o'ylamaysanmi yoki boshqa va hokazo. Shunaqa xayollar keladi. Endi shuni yengib turib, mayli ozgina beray, quruq qaytarmay deb bermoqchi bo'lsangiz ham, nima qilasiz? Pulingizni chiqarib, eng oz va 1 riyollikni qidirasiz, 1 riyollikni ichida g'ijim bo'lganini qidirib keyin berasiz. Nimaga? Chunki siz chiqim qilyapman deb o'ylaysiz-da. Aslida o'sha berayotganingiz o'zingizni oxiratingizga taqdim qilayotganingiz shu. O'zingizdan oldin oxiratingizga yuborib qo'yayotganingiz o'sha berayotganingiz bo'ladi. Olib qolayotganingiz u dunyoda ketadi. Shuning uchun salaf solihlardan ba'zilar aytardiki, qo'limga biron bir nafis, qimmatbaho bir narsa tushishi bilan sadaqa qilib yubordim dedi. Nimaga? Chunki shu sadaqa qilib yuborganingiz sizniki bo'ladi. Biz esa aksincha, tasavvur aksincha bo'lib qolgan. Nima qilinadi? Yaxshisi olib qolinadi, yomonidan sadaqa qilinadi. Vaholanki Alloh subhanahu taolo nima dedi? Wa la tayammamul khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi dedi. Xullas, sadaqani chiqim deb emas, balki o'sha o'zingiz uchun qaytaga oxiratingizga taqdim qilayotgan bir narsa deb biling. Va sadaqani eng afzal turi Nabiy sallallohu alayhi vasallam xabar bergandek, sadaqa-i jariya. Idza mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathatidlar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Odam farzandi vafot etsa, butun amali to'xtaydi illa 3 amali ortidan borib turadi. Shularning biri sadaqatin jariya, sadaqa-i jariya dedi. Dunyoda mol dunyo topaman deganlar, mol dunyo orttiraman deganlar nima qilib qo'yadi? Oqib keladigan tochkalarni ochib qo'yishim kerak deydi. Mabodo mana ishim to'xtab qolsa ham, ertaga kuni ba'bir oqib kelib turadigan bir tochkalarni ochib qo'ysam, bu ishim yurishmay qolsa ham kelib turadi deydi. Shu narsalarni oxiratini o'ylagan kishi Alloh bilan muomala qilgan kishi o'sha ertaga kuni o'lib bitta tasbihga muhtoj bo'ladigan qabringizda ortingizdan savob borib turishligini xohlasangiz nima qiling? Sadaqa-i jariya qiling. Talabi ilmga bir kitob olib bering. Shu kitobni shu talabi ilm o'qib, undan keyin kimning qo'liga o'tmasin, shu kitob bor ekan, ortingizdan borib turadi. Shart emas katta-katta masjid qurishligingiz. Yo'q, oddiy bir Qur'on o'qimoqchi bo'lgan kishiga Qur'on olib bering yoki harf o'rganmoqchi bo'lganlarga alifbo bering va hokazo. Ya'ni har kim o'zini nimasiga qarab qo'lidan kelganicha. Sadaqa-i jariyani eng afzali vaqf. Sadaqa-i jariyani eng afzali vaqf deyishadi. Shuning uchun salaf solihlar iloji boricha vaqf qilishga harakat qilgan. Shu kitobni olingda vaqf qiling. Vaqf qilingandan keyin u sotilmaydi. Bo'ldi, u kishi ishlatadi, ishlatgandan keyin undan keyin kimni qo'liga o'tsa ham, xullas u sotilmaslik kerak. Shu narsa qolguncha sizni ortingizdan savob borib turadi. Iloji boricha o'sha vaqf qilib ketish kerak inson.
Oddiy bir kitob bo'lsa ham, bir talab ilmiga olib berib vaqf keting yoki masjidga joy namozini tushashlik, va hokazo shunga o'xshash. Ilgarigilar vaqfga shunchalik haris bo'lganligidan vaqf qiladigan jihat qolmagan deyshadi. Ba'zilar muallimlarga, ba'zilar taliblarga, ba'zilar yetim yesirlarga, ba'zilar kambag'allarga, ba'zilar ya'ni vaqf qilaman degan kishi kimga vaqf qilishni topmaydigan darajada vaqf ko'p bo'lgan. Hatto shunaqa bir jihatlarga sarflashganki, ba'zilar nimaga sarflashgan? Gohida masalan bir kishini ishlatib yurgan eshagi bo'ladi, xizmatiga yarab yuribdi. Muayyan bir sababga ko'ra oyog'i sinsa yoki bir og'rib qolsa, kasal bo'lsa, xizmatiga yaramay qolsa, endi unga ortiqcha nafaqa berishga imkoni yo'q buni. Deylik, tashab ketishga to'g'ri keladi. Uni so'yib yuboradi deydigan halol narsa emas u. Demak, nima qilar? Tashab ketadi. Shular ochdan o'lmasin deb qarovsiz tashab ketilgan, egasiz qolgan hayvonlarni to vaqt soati yetib o'lgunicha yem berilib tursin deb turib, shunga ishlatiladigan vaqflaq bechgan. Ayrimlari shunday bir o'ringa vaqf qilganki, cho'ri endi hojasini qo'l ostida, hojasini xizmatini qiladi. Ovqat pishiradi, tovoq qoshiq yuvadi, idish tovoq sindirib qo'yishi mumkin. Idish tovoq sindirib qo'ysa, ayrim hojalar Sayyidlar nima bo'lishi mumkin? Qo'pollik bilan muomala qilib urib qo'yishi mumkin, zulm qilib qo'yishi mumkin, cho'riga qo'l ko'tarib qo'yishi mumkin. Shu kaltak yemasin deb sindirgan idishini olib kelib bersa, o'rniga o'rin idish olib ketadigan vaqflar qilib ketishgan. Ya'ni bu darajada vaqf ketishligi birinchidan avvalambor vaqfga haris bo'lganligining belgisi, ikkinchidan qolgan muhim o'rinlarni hammasi to'la joyi yo'q. Tushunarlimi? Shuning uchun inson nima qilib ketish kerak bo'ladi? Iloji boricha sadaqaga jariya qilib ketish kerak yoki xullas narsaga e'tiborsiz bo'lmaslik kerak. Oxirgi oyat bilan tugatamiz. Alloh subhanahu taolo va anfiqu mimma razaqnakum min qabl an yati ahadakum al-maut. Sizlardan biron tangingizga o'lim kelmasdan oldin biz rizq bergan narsadan infoq qilinglar, ehson qilinglar dedi. Fayaqulu robbi laula akhartani ila ajalin qarib. Endi o'lim kelganda, o'lim kelguncha infoq ehson qilmasangiz, inson nimani umid qilib qoladi? Fayaqul robbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ey robbim, qani edi meni yana ozgina muddatga hayotda qoldirsang. Nima maqsadda? Yeb ichish uchunmi? Riboga pul berib molni orttirish uchunmi? Yo'q. Nima uchun? Fa as-saddaqa va akum min as-solihin. Qani edi shu sadaqa qilsam u solihlardan bo'lsam deb qoladi. Alloh subhanahu va taolo o'zimizni ham zurriyotlarimizni ham ribo deyishlikdan, ribodan yiroq bo'lishlikni o'zi nasib qilgan bo'lsin. Shu ribo ahkomlarini o'rganishligimizni nasib qilgan zotni o'zi bu ribodan chetlanishimizni nasib qilgan bo'lsin. Subhanakallohu bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله